Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar. Uzbek Live sizlarga xorijiy mamlakatlarga qanday tartibda viza olish mumkinligi haqidagi ma'lumotlarni berishni davom etadi. Aynan bugun sizga Qatar mamlakatiga qanday viza olish mumkinligi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Agar ushbu video sizga qiziq bo'lsa, ushbu video lavhani so'ngigacha kuzating. Qatar vizasining asosan sayyohlik, biznes, oilaviy yashash, ta'lim, shuningdek, tranzit vizasi kabi turlari mavjud. Ushbu mamlakatga vizani olish uchun sizdan quyidagi hujjatlar talab qilinadi. Birinchi navbatda pasportingizning biografik ma'lumot sahifasini kiritishingiz kerak bo'ladi. Keyingi navbatda esa pasport o'lchamidagi yaqindan olingan rasmingiz kerak bo'ladi. Undan keyingi navbatda tasdiqlangan avia chiptalaringizning ham nusxalari va asl nusxalari kerak bo'ladi. Bundan tashqari Qatarda turar joyingiz mavjudligini tasdiqlovchi hujjat, ya'ni masalan, mehmonxona buyurtmasi haqidagi ma'lumotnomani ham ushbu hujjatga kiritishingiz mumkin. Keyingi navbatda Qatarga kamida 8000 AQSh dollari sarmoya kiritganingizni tasdiqlovchi hujjat eng muhimlaridan biridir. Keyingi navbatda esa tug'ilganlik va nikoh to'g'risidagi guvohnomaning elektron nusxasini topshirishingiz kerak bo'ladi. Sayyohlik vizasi uchun to'lov 100 Qatar riyalini, ya'ni 27 AQSh dollarini tashkil etadi. Agar siz bilan birga oila a'zolaringiz ham bor bo'lsa, ularning har biri uchun qo'shimcha 50 Qatar riyali, ya'ni taxminan 13 AQSh dollari miqdorida to'lov qilinadi. Bu turdagi viza 30 kunlik muddatga va bir martalik kirish uchun beriladi. Hurmatli kuzatuvchilar, agar ushbu video sizga foydali bo'lsa, biz bundan mamnunmiz.